Hayot saboqlari. Bankka bosqinchilar kirib, ularning kattasi ichkaridagilarga baqirdi. Qamirlamanglar, pul davlatniki, jon esa sizniki. Bankdagi odamlar tezda yerga yotishdi. Bunga fikrni chalg'ituvchi usul deyiladi. Odatiy fikrlardan chalg'itish. Bir ayol esa stolning ustiga yotib olgandi. To'daboshi unga o'shqirdi. Onam, bu yerda zo'ravonlik emas, o'g'irlik bo'layapti. Qani yerga yoting. Bunga mahorat deyiladi. Faqat o'zingiz qoyillatib qoladigan ishni bajaring. Bosqinchilar ishni bitirib, bankdan chiqib ketgach, hali yosh, tajribasiz o'g'ri to'daboshdan so'radi. Qancha o'g'irlaganimizni bir sanab ko'rmaymizmi? To'daboshiga uning gapi yoqmadi. Ahmoq, shuncha pulni qachon sanab bo'lamiz? Kechiroq televizorda qancha o'g'irlaganimizni o'zlari aytishadi. Bunga tajriba deyiladi. Bugungi kunda hayotiy tajriba qog'ozdagi rasmiy malakadan ko'ra ancha muhim. O'g'rilar bankdan chiqib ketishlari bilan bank rahbari ishchisiga tezroq politsiya chaqirishni buyurdi. Ammo ishchi rahbariga qarab, "To'xtang, keling yana 10 million olib, kecha berkitgan 70 millionimizga qo'shib qo'yamiz" dedi. Bunga oqimga qarab suzish deyiladi. Har qanday qiyinchilikni o'z foydasiga burib olish mumkin. Ishchi yana qani edi har oy shunday o'g'irlik bo'lib tursa deb orzuga berildi. Bunga ko'ngil xushlik deyiladi. Ishlash kayfiyati ishdan muhim. Oradan bir kun o'tdi. TV orqali bankdan 100 million o'g'irlangani haqida xabar qilindi. O'g'rilar ishonmay, pullarni sanab chiqishdi. Pul atigi 20 million edi. To'daboshi g'azablanib shunday dedi. Biz hayotimizni xavf ostiga qo'yib atigi 20 million oldik. Bank rahbari ko'z ochib yumguncha 80 million Umar diye. Bunaqa o'g'ri bo'lgandan ko'ra o'qimishli o'g'ri bo'lganim yaxshi edi. Bunga bilim boylikdir deyiladi. Bank rahbari o'z ishidan mamnun. Uning qilmishlarini mazkur o'g'irlik yopib yubordi. Bunga vaziyatdan unumli foydalanish deyiladi. Sizningcha haqiqiy o'g'ri kim?